Hammaga assalomu alaykum. Mani ismim Alhofiz, man Xorazmdan keldim. Ovoz bolalar, biz boshladik. Man san'atkor oilasida tug'ilganman. Mani bobom Xorazmda kuchli san'atkorlardan, ustoz san'atkorlardan bo'lib, hozir rahmatli bo'ldilar. Man tug'ilishimdan oldin aniq bo'lgan, man san'atkor bo'lishim, bobom rahmatli mani Al-Hofiz bo'lsin, butun dunyoga tanilgan hofiz bo'lsin deb ismimni Al-Hofiz deb qo'ygan. Ovoz loyihasini ko'pdan kuzatib kelaman. Ovoz bolalar qachon bo'larkin deb kutib kelardim. Kastingda qatnashganimdan keyin sal o'tmay menga telefon qilishdi. Siz ovoz bolalar kastingidan o'tdingiz, sizni Zo'r TVda kutib qolamiz deyishdi. Intiluvchanligi bilan ajralib turadi boshqa boladan. Biror nimani ko'rib qolsa yo eshitib qoladigan bo'lsa, o'sha ishni qilishga harakat qiladi. Nima bo'lishidan qat'iy nazar. Xudo xohlasa, ovoz loyihasida birinchi o'rinni olish umididamiz. Oladi inshaalloh. Maqom и klassika ashulalar bilan cheklanib qolmayman. Man estrada yo'nalishlarida ham aytaman, turkcha, ozarbayjoncha и o'zbek estrada, milliy estrada hammasida ayta olaman. Shuning uchun man yaxshi ko'radigan xonandalar juda ko'p. Omad! Bas! Xorazm! Xorazm kuch! Хорошее начало. Kalbimi kırıyorlar anne. Her gün biraz daha ağır. Ağır ağır iyileşiyor. Bağır çağır yaralarım. Bir yanım masum Трогать, трогать. Задевать qilyapti yuragi. Bir yanım çıkmaz sokak anne. Anne beni anlayan yok. Omuzumda yüklerim çok. Seninkinde yer kaldıysa başımı koysam biraz anne. Anne derdim dağlardan çok. Sorma halim hiç gücüm yok. Elinde derman kaldıysa başımı okşa biraz anne. Masa, masa. Ağır ağır iyileşiyor. Bağır çağır Какой хрип, какой. Хороший. Да, хрип такой. Bir yanım masum çocukluğum. Bir yanım çıkmaz sokak anne. Молодец. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtiring. Man Berdiyev Alhofiz, Xorazm viloyatidan. O, Xorazm. O, Garezm. Nechisiz, jonlimi? Jonli jonli. Ah, oh, oh, oh. Sizni ko'rib bu bitta fikr keldi. Bu proyektni ovoz emas, ovozish deb qo'yish kerak edi. Ovozish? Ovozish. Ovozище. Oh, От слова голосище, ovozish bo'ldi-da. Ya rostdan ham. Zo'r, zo'r. Rahmat, maza qildik. Ismingizni yana bitta qaytarib yuboring. Alhofiz. Alhofiz. Al-Hofiz. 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 Ismni qarang qanaqa. Al-Hofiz. Yuturish qarang. Kim qo'ygan bu ismni? Bobom qo'yganlar, rahmatli san'atkor bo'lganlar. Dunyo tanigan hofiz bo'lsin deb ismimni Alhofiz qo'yganlar. Bilasizda ma'nosini. Ha. Juda ham zo'r, ajoyib ism qo'ygan ekan. Aynan Al deb birinchi murojaat qilishligi bu juda ham Muhim narsa. Al-Hofiz. Da. Уже никнейм kerak emas bu bolaga. Уже Al-Hofiz bo'ldi. Al-Hofiz. O'sha Tayyor. ism ham anu звезда bo'ladigan, Lekin yulduz harakat bo'ladigan. qilishingiz И bo'ldi, kerak. hamma bannerlarni mana shunday chiqazardim. Hamma bannerlarda, hamma biletlarda, hamma shunday chiqazardim bu bola. Endi Xorazm maktabi bor ekan. Bu bilinib turibdi. O'sha turkcha nolalar, o'sha melizmalar hammasi. Turkcha bo'lsa ham, Ha, qo'shiq. turkcha bo'lsa ham endi O'zim ham maqom maktabida o'qiyman. O'zbekistonda maqomchilar ko'rik tanlovida birinchi o'rin olganman. Bu sizni dadangizmi, активный? Yo'q, amakisi. Amakim. Amakilar kelgan, ha? Amaki, amakiga gap Kelgan, yo'q. kelgan. Bitta o'zbekcha qo'shiq ham eshitaylik. Suvorami O'zingiz Xorazmcha? aytavering. Ha? Alhofiz. Suvora. Alhofiz. Amaki, siz o'zingiz bir qanaqadir nima Kelin deydi? qidiryapsizmi уже сразу? Не, Sevar? не, не, просто rosa yordam beryaptilar-da, judayam har bir qadam. Nima bunday? Mana bunday. Ular, siz nimadir aytib bering. Ha, Я смотрю, bular там этот, boshqaryapti. Заглавный deb o'tiribdilar. Turibdilar, uzr. Qaramang u tomonga. Hayotning damlari bahor yomg'iri, uchrashmoq, ayrilmoq inson taqdiri, mehr ko'chasining yo'qdir oxiri. Bizlar bir ko'rishib yoshlik chog'ida, qaytib uchrashmadik umr bog'ida. Молодец. Shoshyapsiz-da Молодец, faqatgina. Молодец. Alhofiz, qo'lni ushlang mana bundoq Молодец. aytganda har doim. Bu sizni фишка ngiz. Tabriklaymiz. Botirjon, jamoangizga marhamat. Botir akam Keling. jamoasiga xush kelibsiz. Keling, xush kelibsiz jamoaga. Ha, chunki men bilardim, sizlar bilan sizlar yaxshi kelishib olasizlar. Judayam, judayam. Sizlardan hit qo'shiqlar kutib qolamiz. Hit музыкал nomerlar, Tabriklaymiz. просмотр lari ko'p, reytingi ko'p Молодец. Bu tomonga. bo'lsin Avj YouTube'da. pardalardan, ha? Rahmat. Bu yoqqa o'ting. Mana bu. Ichanqalaga salom ayting. Ah, Muxlisjonlar! Yana bitta mem chiqdimi? Va alaykum assalomdaki muxlisjonlar, zo'r gap bo'ldi.